İslamdagi oila tuzumi. 2-bölüm davomi. Dasturxondagi adab qoidalari. Adab axloq inson balasi ziynatlanadigan eng esil kiyim bo'lib, u insonning butun ish harakatlarida, o'ldirish qopishlarida, hatto yemak-ichmaklarni iste'mol qilishlarida talab qilindi. İnsanның күнділік turmuşda кәм болсы болмайдыған еш və içişlərik münasibətlik ədəb əxlaqlar hər kim diqqət qilish tegishlik tolum mühim qayda usullardan biridir. Peyğəmbər əleyhissalamның sahabelərdən Ömər ibn Əbu Sələmə rəziyallahu anhu mundaq deydi. Mən Peyğəmbər əleyhissalamның hayat vaxtida texə kiçik balı idim. Dastıxanda oltursam qolum tavaqның həmmə tərəflərdə çeçib yürətdi. Bir günü Peyğəmbər əleyhissalam bilan bir dastıxanda o'ltirib qaldım. O mənə: "Ey oğul, tabaq yeyishdən burun bismillah degin. O'ng qo'ling bilan oldi tarafingdan boshlab yegin" deb nasihat qilgan edi. Shundan boshlab mening tamoq yeyishim hamisha shundoq bo'lib ketdi. Bu hadis dastıxandagi adab qoidalari uchun birdan-bir dasturdir. İmam G'azzali İhya nomli asrining dastıxanda o'tirishdagi adab axloqlar haqida bo'limda mundaq deb yozgan. G'izolanishning adab qoidalarini tuvandikicha ixchamlashga bo'ladi. Tamoq yeyishdan burun bismillah deyish. Tamoqni o'ng qo'lida yeyish. O'zining oldidan ilib yeyish. Tamoqqa boshqalardan avval qo'l uzatmaslik. Tamoqqa va uni yeyotgan kishilarga tikilib qaramaslik. Tamoqni bak tez yemasdan, aldirmay yumshoq chaynab yeyish. Tamoqni og'ziga arq-arqidan silavermasdan, og'izdikini yutib bo'lib aldirmasdan elish. Tamoqni bak ko'p yemaslik. Mehmonlarni tamoqqa ko'p zo'rlamaslik va boshqalardir. Yemek-ichmakning adab qoidalari. Qabisnoma nomli didaktik asarning avtori Shamsul Muali Abul Hasan Vashmirgir kitobining yemek-ichmak adablari degan bo'limida mundaq deb yozgan. Tamoq yeganda uni hazm qila oladigan miqdorda yegin, ko'p yema. Agar bir qancha kishi yoki ko'p kishilar bilan birga tamoq yeyish to'g'ri kelsa, ko'pchilik tamoqqa o'tirishdan burun tamoqqa o'tirmag'in. Agar uyingda mehmon qabul qilsang, mehmonlar kelib dasturxonga o'tirishdan ilgari tamoqni dasturxonga kelib qo'yma. Tamoq yeganda aldirmay, asta-asta yeyishni odat qil. Tamoq yeganda beshingni tuvan tutqin. Kishining yuziga va qo'liga olgan, og'ziga solgan luqmasiga qarash nihoyatda ayibdir. Әмді саңа мұндақ бір hikoyani so'zlab beray. Sahib Kabi degan bir podshoh o'tgan ekan. U podshoh bir kuni o'zining katib xodimlari bilan tamoq yeb o'ltirib, birining qo'shiqida bir tal qil turganligini ko'rib qilib u kishiga: "Qo'shiqingda bir tal qil bor, ilib tashlavat" debdi. Shuning bilan u kishi qo'shiqni tashlab tamoq yemasdan chiqib ketibdi. Majlis ahli parishon bo'libdi. Podshoh u kishini chaqirtib: "Nima uchun tamoq yemay chiqib ketding?" deb so'rabdi. O kishi: "Qo'limga olgan luqmada bir tal qilni ko'rib turgan kishining oldida qandoqmi tamoq yegili bo'lsin" debdi. Podshoh buni anglab qattiq xijil bo'lib ketibdi. Uyga kirishdagi adab axloq qoidalari. Inson ijtimoiy maxluqot bo'lganlikdan u o'zi yolg'iz yashab o'tolmaydi. Balki jamiyatdagi insonlar bilan aralashib o'tishga muhtojdir. İnsan təbiəti əslində yaxşılıqni söydiğən, yamanlıqdan nəfrətlanğan qılıb yaratilgan bo'lib, güzel əxlaqlarga intildi. İnsanlar yaşayotgan bu cəmiyyət ulardan hər ishda qoida-usulluq bo'lishni talab qiladi. Dunyoda har qanday bir ishning o'ziga loyiq qoida-usulni, o'ziga xos adab axloqi bordir. Birovning uyiga kirishda uyigisidan ruxsat so'rab kirishmi shu adab axloq qoidalaridan biridir. Musulmonlarning an'analari. Güzel adab axloq qoidalari intayin ko'p. Mehmon bo'lish, o'tirib qo'pish, yeb ichish, so'zlashish, uxlash, tozliq, salomlashish, eshikdan kirish qatorliqlarning hammasida belgilik adab qoidalar bor. Tuvanda uy kirishning adab qoidalari haqida to'xtalamiz. Birovning uyiga kirmoqchi bo'lgan odam avval ishini chekib, uyigisidan ruxsat so'rab kirishi, ruxsat qilinmasa qaytib ketish lozim. Alloh taolo Qur'on Karimda mundaq deb ta'lim bergan. Yani, iman etqanlar, başqalarning uylariga kirishga ijozat so'ramaguncha va uy egasiga salom bermaguncha kirmanglar. Bu sizlar uchun to'liq yaxshidir. Va'z nasihat elishinglar uchun bu tavsiya qilindi. Agar boshqalarning uylarida hech odam bo'lmasa, sizlarga ijozat berilmaguncha kirmanglar. Agar sizlarga qaytinglar deyilsa, qaytib ketinglar.
Qaytib ketish sizlar uchun eng yaxshidir. Allah sizlarning qilayotgan amallaringlarni bilib turg'uchidir. İçində sizlərə aid nərs keraklar bolğan, turalğı bolmagan öylər kirsənglər, sizlərə heç günah yoxdur. Allah sizlərning aşkarlığınlarını, yoşurğunlarını bilib durdu. Peyğəmbər əleyhissalam bir hədisdə ruxsat 3 qitim soruldu. Ruxsat berilsə kiring, əgər ruxsat berilməsə qaytib keting deb göstərgan. İşikdən kirishdə avval çoğlar, bilim əhlləri, ondan tərtib boyunca yaşlar kirgan yaxşı. Ballar ata-analarının öyləri kirgəndə avval ularga salam bergəndən keyin şu haman keçikməsdən ən gözəl və ən əsl ibarələr bilan ulardan hal ahval soruşı zərurdur. Uyga kirishdə ədəbsizlik sanıldığan işlər. Gerçi birovning uyga kelganligini oldinala xabar berib qo'ygan bo'lsa-mu, uning uyga kirishda eshikni qaqmasdan yoki aldirab salom bermasdan kirish, eshikni siliq qaqmasdan, uy egisini qo'shnilarini bearam qildigan shaklda qattiq qaqish yoki 3 qitimdan ortiq qaqish adabsizlikdir. Shundaqla, birovning qo'shnilarning ballarının taqaqlib turgan eshik darvozalaridan marab qarash bekmi adabsizlikdir. Payg'ambar alayhissalom mundaqlarga ochiqlanib, birovning uyiga eshikdan yoki to'shikdan ruxsatsiz marab qargan odamning ko'zini o'yvatsin bo'ladi deb so'kkan. Chunki mundaq qilish ham adabsizlik, ham boshqalarning maxfiyatligiga qilingan og'ir xiyonatdir. Ata-onalarning ballarning yataqlariga ishini chekib ruxsat so'ramasdan xohlagancha kirmasligi. Ballarning ata-onasining yataqıga mayli kunduz, mayli oqshomlari ishini siliq chekib ruxsat olmasdan kirmasligi lozim. Chunki mundaq qilish ata-onalar bilan ballar o'tirisidagi iffat hayoning ojizlashib qolishiga, orasidagi hurmat ehtiromning so'sishib qolishiga sabab bo'ladi. Bir oilaning ballarimi bir-birining yataqlariga kirishda albatta ishini chekib ruxsat so'rab kirishi adab axloqning jumlasidir. Oila hayotidagi bir yurish adab axloqlar. Islom dini jamiyatning ultim bo'lgan oilaga zo'r ahamiyat bergan. Aile hayotiga munosabatlik adab axloqlarning ba'zisi tuvandikicha. 1. Uyingizga kirganda va chiqqanda eshikni qo'lingiz bilan siliq yeping. Hargiz uni qattiq yapmang yoki uni o'zligidan qattiq yepilishiga qo'yib bermang. Chunki mundaq qilish siz mansub bo'lgan islom dinining axloqiga uyg'un kelmaydi. Payg'ambar alayhissalom yumshoqlik qaysi narsa kirsa uni chiroylilashtirdi. U qaysi narsadan yulib ilinsa shu narsani satlashtiradi deb ko'rsatgan. 2. Uyingizga kirganda yoki chiqqanda uydagilarga mayli ular cho'ng yoki kichik bo'lsin, mayli er yoki ayol bo'lsin, salom berishni unutmang. Musulmonning salimi assalomu alaykumdan iborat bo'lib, bu islomning shuari va musulmonning unvonidir. Bundaq esil bir salomni qo'yib, xayrlik etigan yoki yaxshimsizlarga o'xshash musulmon emas qavmlarning so'zlarini do'rmang. Payg'ambar alayhissalom musulmonlarga islomiy salom berishni o'rgatgan. U xizmatchisi Anas radhiyallohu anhuga ta'lim berib: "Ey o'g'lim, uyingga kirganingda uydagilarga salom bergin. Mundaq qilish sen va uyingdagilaring uchun barakatli ishdir" deb ko'rsatgan. 3. Uyingizga kirganingizda uy ichidagilarni cho'chit o'tmaslik uchun oyoq tevishingiz bilan yoki gelingizni qirish bilan ularga sizning kirganingizni bildirib kiring. Cabir radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, Payg'ambar alayhissalom bizni kechada uyimizning eshigini qattiq qaqishdan va ahlimizga tuyuqsiz kirishdan to'sqan. 4. Uyingizdagilardan birasi o'zining hujrasida bor vaqtda uning yoniga kirmoqchi bo'lsangiz, eshikni chekib ruxsat so'rab kiring. Hargiz usib kirmang. Bir odam Payg'ambar alayhissalomdan: "Onamning yoniga kirish uchun ruxsat so'ramdiman" deb so'raganda, Payg'ambar alayhissalom uningga: "Ha, albatta ruxsat so'raysan" deb javob bergan. O odam: "Ey Allohning payg'ambari, men onam bilan bir uyda turyapman-ku" deganda, Payg'ambar alayhissalom: "Shundoq bo'lsangmi ruxsat so'rashing kerak" deydi. Bu odam yana: "Ey Allohning payg'ambari, men hamisha onam bilan birga" deganda, Payg'ambar alayhissalom uningga: "Onangni yalang'och holatda ko'rib qolishni yoqtiramsan" deydi. Bu odam: "Yo'q" deganda, Payg'ambar alayhissalom uningga: "Undaqda onangning hujrasiga kirish uchun har vaqt onangdan ruxsat so'rag'in" deydi. 5. Birovning eshigini qaqqaningizda sirtda eshikni qaqayotgan birining borligini bildirguchilik darajada yumshoq va siliq qaqing. Hargiz eshikni qattiq qaqib, uy egisini cho'chitadigan qo'pollikni qilmang.
Bir kuni bir ayol İmam Ahmad ibn Hanbalning ishkini qattiq qilib adabsizlik qilganda İmam Ahmad uningga "Bu saqchilarning ish qiqishi bo'ldi" degan ekan. Sahabelar Payg'ambar alayhisolamning ishki nihoyat yumshoqlik bilan tirnoqlarini shiltib qaqatdi. Birovning ishkini qaqqanda har bir qiqish orlig'ida uy egasiga namozda bo'lsa, uningdan bekor bo'lg'uchilik, taom ustida bo'lsa, og'izdagi luqmasini oldirmasdan yutib olg'uchilik fursat berish kerak. Ishkini qiqish 3 qitimdan ortiq bo'lmaydi. Payg'ambar alayhisalom ruxsat so'rash 3 qitim bo'ladi. 3-chi qitimdami ishk echilmasa, qaytib ketish kerak deb ko'rsatgan. 6. Birovning ishkini qaqqanda ishikning o'dilda turib olmasdan ishikning yon tarafida turish go'zal axloqdan sanaldi. Payg'ambar alayhisalom birovning ishikining oldiga kelganda ishikning o'ng yoki so'l tarafida turadi. Ishikka yuzini qilib turmaydi. Ishikdan kirganda avval uy egasiga salom berish, ishikdan kirgicha oyoqlarni qiqib surtib tozalab kirish, uyning ichi poyanda silingan bo'lsa, uningga oyoqni chiqarib kirish lozim. 7. Birovning ishkini qaqqanda uy egasining kim degan savoliga "men" deb javob bermasdan, balki o'zining ismini aniq aytish lozim. Jabir radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, "Men bir kuni Payg'ambar alayhisolamning ishkini qaqqanimda, Payg'ambar alayhisolamning kim deb so'ragan savoliga "men" deb javob berdim. Payg'ambar alayhisolam buni yoqtirmagan qiyofatda "men" deb ishkini ochdi." 8. Birovni oldin xabar bermasdan ziyorat qilganingizda, qaysi bir o'ziriz sababli sizni qabul qila olmaydiganligini aytib, sizdan uzr so'rasa, uzrisini qabul qilishingiz va uningdan ranjib qolmasdan qaytib ketishingiz lozim. Agar ziyoratingizni qabul qilganda oldin xabar qila olmaganligingiz uchun uningdan uzr so'rashingiz lozim. Alloh taolo Qur'on Karimda, ya'ni agar sizlarga qaytinglar deyilsa, qaytib ketinglar. Bu sizlar uchun eng yaxshidir deydi. 9. Birov sizni uyga boshlaganda uyning har tarafiga sinchilab beqishdan, uydagilarga tikilib qarashdan, shundaqla uyga taklif qilishdan burun uy ichiga qarashdan hazar qiling. Mundaq qilish islom axloqiga uyg'un kelmaydigan ayb ishdir. Bir kuni Payg'ambar alayhisalom uyda chechin taravatadi. Bir odamning uningga sirtdan qaravatganligini ko'rib qilib, u odamga "Sening mundaq qaravatganligingni bilgan bo'lsam, ikki ko'zingni o'yayotgan bo'lardim. Uyga kirishga ruxsat so'rashdan maqsad faqat uy ahlini tayyorliqsiz holda ko'rib qolmaslik uchundir" degan. 10. Birovni ziyorat qilganingizda uyga siliq kiring. Oyoqlaringizni siliq silib, maxsus joyda ratib qo'ying. Oyoqlarni silish va kiyish tartiblariga ahamiyat bering. Payg'ambar alayhisalom: "Sizlar oyoqlarining kiymoqchi bo'lganinglarda ishni o'ng tarafdan boshlanglar. Oyoqlarni silishda ishni avval so'l tarafdan boshlanglar" deb ko'rsatgan. 11. Sahibxon bilan o'tiradigan o'rningiz to'g'risida talashmang. Sahibxon qayerga taklif qilsa, shu yerda o'tiring. Ko'p takalluf qilmang. Mehmon qo'ydan yavash bo'ladi degan so'z bor. Balki sahibxonning uni o'ltirishga taklif qilgan joy siz va sahibxon uchun eng yaxshi va munosib joy bo'lishi mumkin. Sahibxonning uyda turayotganingizda xuddi tekshirish kelgan kishidek uy ichiga sinchilab qarab yurmang. Yipiq narsani ochmang. Sizni boshlagan hujurlarga kirmang. 12. Birovni ziyorat qilish uchun munosib kun va munosib vaqtni tanlash kerak. Ziyorat qilganda bek uzun o'ltirib, sahibxonni zeriktiradigan ishni qilmang. Birovni tamoq vaqtida uxlaydigan vaqtida va dam oladigan soatida ziyorat qilishdan saqlaning. 13. Qandaqli bir joyga kirganingizda o'ltirganlarning hammasiga salom qilib kiring. Qo'l ilishib ko'rishmoqchi bo'lganingizda ishni so'rinning cho'ngidan boshlang. Payg'ambar alayhisalom bu mavzuda avval cho'ngdan boshlanglar deb ko'rsatgan. 14. Biror so'ringa kelganingizda ikki kishining o'ttirisiga kirib o'ltirib olmang. Balki ularning o'ng yoki so'l tarafidan o'rin iling. Payg'ambar alayhisalom ikki odamning o'ttirisida o'ltirib olmanglar deb ko'rsatgan. 15. 3 kishi bir yerda o'tirayotgan bo'lsanglar, ularning birini qayirib qo'yib, yana biri bilan pichirlashmang. Bu adabsizlikdir. Payg'ambar alayhisalom 3 kishi bor yerda ikkisi bir-biri bilan pichirlashmasin deb ko'rsatgan. Payg'ambar alayhisalom agar ular 4 kishi bo'lsa-chu deb so'ralganda, u vaqtda hech vaqasi yo'q deb javob bergan. Bu yerdagi ma'ni kishilarning ko'nglini ranjitmaslik uchundir. Chunki ikki kishining 3-chi kishini qartib qo'yib pichirlashishi 3-chi kishining ko'nglini bearam qilmay qolmaydi. 16. Bir yerga kirish yoki chiqishda yoshda yoki ilmli cho'nglarga yo'l bering. Agar qaysining cho'ng ekanligini bilolmasangiz, o'ng tarafdagilarga yo'l qo'ying.
Bir narsa taqdim qilishdimi, avval cho'nglarga bering. Payg'ambar alayhissalomning cho'ngning haqqini bergin degan so'zi bu ma'noni bildirdi. 17. Ata-onangizning oldida hamisha adabli bo'ling. Chunki ularga eng adablik va eng yaxshi siliq muomalaga haqliqdir. Bir odam payg'ambar alayhissalomdan yaxshilik qilishim uchun eng haqli kishi kim deb so'raganda payg'ambar alayhissalom uning har qitimliq savoliga onang deb javob berib, 4-qitimda dadang deb javob bergan. Yo'l yurganda hargiz ularning oldida mangmang. Taomga ulardan burun qo'l uzatmang. Ular o'ltirishdan avval siz o'ltirmang. Ular so'zlashdan avval siz so'z qilmang. 18. Masjidga yoki qandaqli bir so'ring borganda yoki biror mehmonni kutilish chiqqanda chiroyli kiyinib, soch soqolingizni tarab, xushpuroq atirlarni chechib chiqing. Yiqimsiz hidingiz bilan boshqalarni bearam qilishdan saqlaning. Payg'ambar alayhissalom sizlar boshqalarning oldiga chiqmoqchi bo'lganinglarda o'zinglarni tuzab chiqinglar, chunki Alloh go'zaldir, u go'zallikni yoqtirdi degan. 19. Siz birining uyiga mehmon bo'lib borganingizda uning sharoitiga rioya qilishni biling. Uning vaqtini isrof qilmang, uningga ig'irlik solmang. Uni asrashni biling. Atalarimiz o'zining so'rgan, shay so'rabdi deydigan hikmatlarni qoldirgan. Shuningdek, biri sizga mehmon bo'lib kelganda, uning hurmatini yaxshi qiling. Bu yemek-ichmekdan haddini oshirib o'tib isrof qiling deganlik emas. Buningda normallikni saqlang, ammo hurmat-ikromda qanchalik oshira olsangiz, shunchalik oshirib qiling. Chunki bu sizdan ochiq ko'ngil va tabassumdan boshqa hech narsa talab qilmaydigan ish. 20. Tuqqanlaringizdan yoki do'stlaringizdan va yoki qo'shnilaringizdan yoki xizmatdoshlaringizdan biroz kasal bo'lib qolsa, uni ziyorat qilgan tunji kishi siz bo'lishga tirishing. Bilingki, bu cho'ng savobli ibodatdir. Payg'ambar alayhissalom kimki biror kasalni yo'qlaydi ekan, u Allohning rahmati ichida bo'ldi. U kasalning yerida o'tirganda bu rahmat uni tixim to'liq qo'rshaydi degan. Kesal yo'qlashda uning adab axloqlariga rioya qilishni unutmang. Kesalning yinda uzun o'ltirib olmang, ko'p so'zga solmang. Ko'ngli buziladigan so'z va xabarlarni uning aytmang. Uning aytish tegishli bo'lgan shum xabarni aytmoqchi bo'lganda, uni muqaddamsiz holda to'satdan aytmang. 21. Mehmondorchiliklarda yoki qaysi bir so'rinda yaqinlaringiz bilan suhbatlashib o'tirganingizda ovozingizni o'ttirhal qiling. Ovozingizni ehtiyojiga qarab chiqaring. Qattiq so'zlab boshqalarni rahatsiz qilmang. Qur'on Karim Luqman Hakimning o'g'li qilgan vasiyatini bayon qilib mundaq degan. Ya'ni ovozingni yuqori qilmagin. 22. Kishilar bilan suhbatlashganingizda qarshi tarafning ko'nglini asrishingiz lozim. Birov sizga so'zlayotganda so'zgichining ko'ziga qarab jim o'ltirib tingshang. U yoq bu yoq qarashdan va ko'zingizni uning ko'zidan qochirishdan qattiq hazar qiling. Chunki mundaq qilish so'zgichini bearam qilib qo'ydi. Luqman Hakim o'g'liga: "O'g'lim, sen chiroyli so'zlashni o'rganganingdek, chiroyli anglashni o'rgangin" degan ekan. So'zgichiga butun diqqatini beg'ishlash va uning ko'ziga qarab turib anglash chiroyli anglash kirdi. Hatto u siz bildigan biror masalani sizga tushuntirmoqchi bo'lganda, siz bu masalani bildiganligingizni uningga chandırmasdan so'ziga quloq solishingiz lozim. Mana bu islom axloqidir. Ammo munozir qilish, o'rganish qilish buningga o'xshamaydi. Uningda bas munozir bo'ladi. 23. Suhbatning axloqidan biri shuki, so'zgichining so'zlaridan siz tushunolmagan masalalar haqida savol qilishni u kishi so'zini tugatib bo'lguncha qo'yib turing. Uningga so'zni davomlashtirish fursatini bering. Shuningdek, suhbatda yoki qaysi bir so'rinda boshqalar bilan o'tirganda, ulardan qaysi bir masaladan so'ralganda, siz uningga javob berishga aldirmang. Agar sizning ra'yingizni so'rasa yoki savolni sizdan so'ragan bo'lsa, bu vaqtda javob bersangiz bo'ladi.